Boshqa darslardan bemalol qochishing mumkin, lekin Bo'llaring ketdi kontrga. Hozir tarix-ku. Ha, nima qilibdi? Ha, dadang darsi-ku, tarix. Pishasan. Ya ketaverardi, просто kerakli fanda bu, o'qish kerak. Va alaykum assalom, va alaykum assalom. O'tiringlaring. Eng bilimsiz ahmoq sinf sizlarsizlar. Aslidan o'rgansang bo'lmaydimi? Qolgan darslarda xohlaganingcha to'polon qilishing mumkin, lekin dadang darsida ignani ustida o'tirgandek o'tirasan. Jim o'tiringlar. Ergashev. O, ustoz. Xo'sh, darsga tayyormisiz? Ha, tayyorman. Daftaringiz bormi? Ha, daftarim uyda qolib ketibdi-da. Ey, meni uyda atlas shtonim bor. Sardor, shu gap rostmi? Nihoyat jurnalda senga navbat keladi. Bu sen uchun eng qiyin va sinfdoshlaringga eng qiziq joyi. Abdumannonov. Men dada, ustoz. Dadangni kayfiyati yaxshi bo'lsa-ki, xo'p-xo'p, lekin agar uyda bilmasdan asabiga tegib qo'ygan bo'lsang, Mavzuchalar-ku. Demak, bu yigit kechasi oyisini aytganini qilmasdan futbol o'ynagan, dadasini aytganini qilmasdan PUBG o'ynagan. O'qituvchini o'g'li bo'lganingdan keyin hammaga o'rnak bo'lishga majbursan. Har bir qadaming kuzatuvda. Iy, o'qituvchini o'g'li qara, qiz bilan yuribdi. Voy! O'z kuching bilan nimagadir erishsang ham baribir foydasi yo'q. Dadasi yo'qda o'shida buni. Ha, aniq tanish bilishchilik qilib bergan. Ey dada, ketyapsizmi? Ha, ketyapman. Обед ga pul berib keting. Ertalab berdimi bolam? Ha, aytgancha. Endi men sizlarga darsga kirmayman. Darsim tugadi, bolam. Yaxshi o'qigin, xo'pmi? Voy, rostdan. Yes! Va alaykum assalom. O'tiringlar. Oyi? O'qituvchini o'g'li bo'lsang nimalar bo'ladi? Ham o'qituvchilarga laqab qo'yib xohlaganingcha ustidan kulasan, lekin Hozir kimni darsidan takasaqol dars emasmi? Ey, kimni aytyapsan? Ha, tarix ustozchi. Dadasi-ku jinni. Takasoqol. Oyini darsida esa bu ahvol. Abdumannonov. Changga ishqalanmasdan to'g'ri o'tiring, ko'ylagingizni kir qilyapsiz. Oyingiz bechora bu ko'ylakni qiynalib, o'lib yuvib dazmol qilsa kerak, a? Xo'p. Darsni boshlashdan avval hamma telefonlarni olib kelsa, mana men o'zimdan boshlayman. Dadangni darsida ba'zan ichingdagini aytib olishga imkoniyat tug'ilib qoladi. Ustoz, men telefonimni qo'ymasam maylimi? Nega? Mani telefonim yo'qda, uydagilar olib berishmagan. Ha, uyda ishdan qocha olmaysan, maktabda esa darsdan. Abdumannonov. Qayerga? Hozir. Dada, eshitdingizmi? Rus tili ustoz kelmabdilar, o'shanga biz sekin, a? Yo'q, kelmabdimi? Unda tez xonaga kiringlar, men dars o'tib olaman. Menimcha hamma o'quvchilar eng yomon ko'rgan narsa bu. Bolalar, sinf fondiga hamma pul olib keldimi? Namuncha pul yig'averasizlar, yaqinda ham nimadirga yig'dik-ku. Bo'pti, qancha? 10 mingdan. 10 ming? Namuncha ko'p? 1 oktyabr yaqinlashganda esa Sardor, bitta san qolding. Berasanmi? Voy, insof bilanda yana nimaga? Ustozlar kuniga. Nega shuni voqeliroq aytmaysan? Так, nechi puldan yig'yapmiz, bolalar? 50 mingdan. E, 50 ming hech narsa bo'lmaydi, kamida 100 mingdan yig'ishimiz kerak. Boshqa paytlari ota-onang seni sinfingga darsga kirgani uchun qanchalik xijolat bo'lsang, 1 oktyabrda bundan shunchalik xursand bo'lasan. Sovg'alarni o'zing olayotgandek ko'zing quvnaydi. Chunki bu sovg'alar qayerga borishini sen yaxshi bilasan va ularni ichidan albatta senga mos biror narsa chiqib qoladi. Aytgancha, ustozlar, bayraminglar bilan. Maktabimda.